Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va aziz nurobodliklar. Bugungi brifingda pandemiya sharoitida aholi va tadbirkorlik subyektlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Mana dunyoning barcha mamlakatlarini qamrab olgan koronavirus pandemiyasi bizning yurtimizga ham kirib kelganiga ham qariyb 7 oyga yaqin muddat o'tdi. Barchangizga ma'lumki, haligacha kelib chiqish sababi aniq davosi topilmagan ushbu ofat bir qancha insonlarni oramizdan olib ketdi. Dunyo hamjamiyati tajribasidan kelib chiqqan holda endilikda barchamiz ushbu pandemiya sharoitida yashashga, ishlashga, rivojlanishga o'rganishimiz lozim. Bunday vaqt sinovli paytda yo'g'on cho'zilib, ingichka uzilishi tabiiy hol. Rostini aytganda, bu epidemiya nafaqat siyosat va iqtisodiyotni, balki tibbiyotning quvvatini, salohiyatini, balki insoniy mehr-oqibat, odamiylik, o'zaro rahm-shafqat singari ulug' tuyg'ularni ham tashlatgich sinovdan o'tkazayotganday. Bizning yagona yo'limiz tadbirkor bizni boqa tamoyil asosida ishni takomillashtirib, tadbirkorlar bilan uchrashib, mavjud muammolarni hal qilish va tadbirkorlikni rivojlantirishni eng asosiy vazifalarimizdan biri bo'lib qoladi. Bunda birinchi navbatda raqam yoki reja ortidan quvish emas, balki kichik biznes va tadbirkor subyektlarini qo'llab-quvvatlash asosida qo'shimcha ish o'rinlari va daromad manbayini yaratish hisobiga xalqni manfaatdor qilish birinchi darajali vazifamiz ekanligini tushunib yetdik. Aholini va tadbirkor subyektlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun qilinish lozim bo'lgan quyidagi ishlarni belgilab olganmiz. Birinchidan, xonadonma xonadon yurib, har bir xonadondagi kambag'al aholi, ishsizlar, ayollar, yoshlar bilan yuzma-yuz uchrashib, ularni qiynayotgan muammolarini o'rganib, manzilli ko'mak berish tizimi asosida faoliyatimizni tashkil qilamiz. Ikkinchidan, temir daftarga kiritilgan oilalar va ayollar bilan ishlash tizimini mutlaqo qaytadan ko'rib chiqib, yoshlar daftari va ayollar daftarini shakllantirib, ularni ishga joylashtirish asosida doimiy daromad manbayiga ega bo'lishini ta'minlash asosiy vazifalarimizdan biri bo'lib qoladi. Uchinchidan, iqtisodiyotni jonlantirish bo'yicha yangi iqtisodiy tizim asosida faoliyatini to'xtatgan, obrot kamaygan va kam quvvatli korxonalar kesimida yo'l xaritalar ishlab chiqish, kichik biznes subyektlarini qo'llab-quvvatlash, shuningdek, foyona iqtisodiyotga qarshi kurashish, norasmiy ish o'rinlarini legallashtirish bo'yicha mujozboy ishlash tizimiga o'tib, shu asosda byudjetga tushumlarni ko'paytirib, iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 8 iyundagi 47-42 sonli tadbirkorlik faoliyati va o'zini o'zi band qilishni davlat tomonidan tartibga solishni soddalashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori asosida joriy yilning yakuniga qadar 3216 nafar fuqaroning bandligini rasmiylashtirib, norasmiy ish o'rinlarini legallashtirish bo'yicha mijozboy ishlash tizimiga o'tib, 1080 nafar ish o'rinlarini yil yakuniga qadar rasmiylashtiramiz. To'rtinchidan, 2020 yil 3 chorak byudjet daromadlari bo'yicha belgilangan 11.5 milliard so'mlik prognoz ko'rsatkichlari chorak yakuni bilan 12.3 milliard so'mga yoki 107%ga bajarilishi kutilmoqda. Tumanda joriy to'lovlarni kamaytirmaslik, soliqdan qochayotgan subyektlarni kameral nazorat orqali qamrab olish, kirim qilinmagan tovarlarni sotish holatlari ustidan nazorat tadbirlarini kuchaytirib, avgust-sentyabr oylarida 7.6 milliard so'm byudjet tushumi rejasi so'zsiz ta'minlanadi. Beshinchidan, joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida 163.7 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilib, o'sish sur'ati 131.6%ga va yil yakuniga qadar 198 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilib, o'sish sur'ati 141%ga ta'minlash belgilab olganmiz. Joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida 84.5 milliard so'mlik qurilish ishlari hajmi o'sish sur'ati 104.5%ga va yil yakuniga qadar 104.2 milliard so'mlik qurilish ishlarini hajmini o'sish sur'atini 103.6%ga ta'minlanadi. Joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida 630.8 milliard so'mlik qishloq xo'jalik mahsulotlari hajmi o'sish sur'ati 103%ga va yil yakuniga qadar qishloq xo'jalik mahsulotlari hajmining o'sish sur'atini esa 103.6%ga ta'minlash amaliy tadbirlar amalga oshirilmoqda. Oltinchidan, kambag'allikdan chiqarish bo'yicha temir daftarga kiritilgan 1970 oilalardagi ularning a'zolari 8958 nafarni tashkil etdi. Ularda 2354 nafar mehnat loyiqasi ishsiz a'zolarining
2189 nafarning bandligi ta'minlanadi yoki reja 93% ga bajariladi. Yil yakuni bilan temir daftardagi va temir daftarga kiritilmagan ishsizlarning 3026 nafari doimiy va mavsumiy ish bilan ta'minlanadi. Dastlab temir daftarga kiritilgan 1893 ta oilalar bilan manzilli ishlash natijasida joriy yilda 439 ta oila yoki 23.2% kambag'allik ro'yxatidan chiqariladi. Pandemiya davrida qayta o'rganishda aniqlangan 78 ta muhtoj oilalar esa temir daftarga yangitdan kiritiladi. Saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasining 1-2 bosqichda jami 2,569 million so'mlik 4994 marta amaliy yordam ko'rsatildi. Shundan 305 nafar ishsiz mehnatga loyiqali oila a'zolari doimiy ishga joylashtirildi. 1560 nafar fuqaro mavsumiy ishga joylashtirildi. 76 nafar fuqaro ijaraga yer ajratildi. 20 nafarga subsidiya berish orqali qishloq issiqxonalar qurib berildi. 2692 nafarga oziq-ovqat mahsulotlari, 42 oilaga qo'y, 137 oilaga paranda, 36 oilaga dori-darmon, 47 oilaga naqd va plastik ko'rinishda moddiy yordamlar va 76 boshqa turdagi amaliy yordamlar ko'rsatildi. 3-chi bosqichda, ya'ni 2020 yilning 10-chi yildan keyingi davrda 1746 oilalarga 2,216 million so'mlik jami 3366 ta yordamlar ko'rsatildi. Shundan 352 million so'mlik 1386 ta oziq-ovqat mahsulotlari manzilli egalariga yetkazib berildi. Tuman bo'yicha jami Qurbon hayiti arafasida muhtaram prezidentimizning 638 sonli farmoniga asosida 328 ta o'ta nochor holatda yashayotgan oilalarga 1 million so'mdan naqd pul ko'rinishida bir martalik moddiy yordamlar tarqatildi. Keyingi bosqichda esa 1290 nafar temir daftarga kiritilgan oilalarga oila a'zolari soniga 220 ming so'mdan jami 1,253 million so'mlik 93 ta o'rta muhtoj oilalarga 81,180 ming so'mlik hamda 78 ta oilaga 77,880 ming so'm jami 1,412,840 ming so'mlik mablag'lar manzilli egalariga tarqatildi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 26 avgustda aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 48-15 sonli qaror yuzasini ta'minlash yuzasidan, ya'ni sentyabr oyida moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlariga kiritilgan oilalarning 16 yoshga to'lmagan bolalariga, boquvchisini yo'qotgan pensiya yoki nafaqasini oluvchi oilalarning 16 yoshga to'lmagan bolalariga, nogironligi bo'lgan 16 yoshga to'lmagan bolalarga 500 ming so'mdan ajratish yuzasidan ro'yxatda shakllantirilib, moddiy yordam pullari bugungi kunda tarqatilmoqda. 9 oyli yakuni bilan jami 690 ta oilani yoki 35% ni manzilli temir daftardan chiqarishni rejalashtirib oldik. Shuningdek, shundan 1-chi sektorda 171 ta oila, 2-chi sektorda 170 ta oila, 3-chi sektorda 168 ta oila va 4-chi sektorda 181 ta oilani ijtimoiy iqtisodiy holati yaxshilanib, belgilangan tartibda ro'yxatdan chiqarish choralarini ko'ramiz. Xuddi shunda yil yakuniga jami 1085 ta oila yoki ro'yxatdagi kambag'al oilalarning 55% temir daftardan chiqarish ta'minlanadi va belgilangan tartibda ro'yxatdan chiqarish choralari ko'riladi. 7-chidan, yilning qolgan davrida ham zarur hollarda ehtiyojmand, nochor hamda ijtimoiy ko'makka muhtoj temir daftarga kiritilgan oilalarni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun jami 595 million so'mlik mablag'larni zaxira qilinishini ta'minlaymiz. Shundan bugungi kunda saxovat va ko'mak jamg'armamizda 107.9 million so'm zaxira mablag'lari mavjud bo'lib, yil yakuniga, ya'ni 32 million so'm homiylik mablag'lari hisobidan va 455 million so'm byudjetning ortirilgan qismidan zaxira qilinadi. Saxovat va ko'mak jamg'armasi orqali COVID-19 ga qarshi 100 million so'mlik dori-darmonlar zaxirasi yaratildi. 8-chidan, 3026 nafar ishsiz fuqarolarning bandligini yil yakuniga qadar to'liq ish bilan ta'minlash lozim. Jumladan, 600 nafari bo'sh ish o'rinlariga, 301 nafari yangi ish o'rinlariga, 74 nafari subsidiyalar berish orqali va 2051 nafari o'zini-o'zi band qilish hisobiga amalga oshiriladi. Bunda asosiy e'tibor 343 nafar migrantlar va 2061 nafar birinchi marta mehnat bozoriga kirib kelayotgan yoshlarga qaratiladi. Yil yakunida ishsizlik darajasi
9-18 foizdan 8-17 foizga yoki 1-1 foizga tushiriladi. Yengil konstruksiyali sixonlar o'rnatish, urunli ko'chatlar va sug'orish vositalarini xarid qilish uchun 276 nafar fuqarolarga 900 million so'm, 80 nafar fuqarolarni kasb hunarga o'qitish uchun 74.7 million so'm, 208 nafar fuqarolarga 57.3 million so'm ishsizlik nafaqasi, ish beruvchilarga xodimlarni kasbga tayyorlash, qayta tayyorlash, malakasini oshirish uchun hamda kvotalangan eng kam sonidan ortiq miqdorda ishga qabul qilingan 8 nafar xodimlar uchun 21.2 million so'm, jami 1340 nafar fuqarolarga 1.8 milliard so'm miqdorida jamg'armalardan pul mablag'lari ajratish orqali aholi bandligini ta'minlaymiz. 9-dan 2020-2021 yillar ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturi doirasida tumanda 1282 doimiy ish o'rinlari yaratadigan 1.89 trillion so'mlik 56 loyihalar shakllantirildi. Sanoat yo'nalishida umumiy qiymati 967.8 milliard so'm bo'lgan 22 loyiha. Xizmat ko'rsatish sohasida umumiy qiymati 7.5 milliard so'm bo'lgan 5 loyiha. Qishloq xo'jaligi sohasida umumiy qiymati 114.3 milliard so'm bo'lgan 29 loyihalar shakllantirildi. Mazkur loyihalarni o'z vaqtida muddatda ishga tushirishni ta'minlash choralarini ko'ramiz. Joriy yilning 1-avgust holatiga mahalliylashtirish dasturida turgan Tesbek Invest MCG 8.5 milliard so'mlik biometan radiatorlar ishlab chiqarish loyihasi ishga tushiriladi. Bunda 20 taga yaqin doimiy ish o'rinlari yaratiladi. 10-dan yil yakuniga qadar 270 ta yangi kichik biznes subyektlarini tashkil qilish hamda 140 ta korxonaning sentyabr oktyabr oylarida pandemiya davrigacha bo'lgan iqtisodiy faoliyatini tiklash, pul tushumlarini ko'paytirish bo'yicha barcha zarur choralarni ko'rmoqdamiz. Xulosa qilib aytganda, yana bir marta muhtaram prezidentimiz tomonidan qo'yilgan bosh vazifalardan kelib chiqib, biz tuman sektor rahbarlari pastga tushgan holda kambag'al aholi, ishsizlar, migrantlar, ayollar va yoshlar bilan yuzma-yuz uchrashib, ularga har tomonlama ko'mak berish ish faoliyatimizning, vazifamizning asosiy omili bo'lib qoladi. Hurmatli tumandoshlar, shuni ham alohida qayd etishimiz kerakki, tuman hokimligi tomonidan ham koronavirus kasalligini xalqimiz orasida tarqalib ketmasligi uchun barcha choralar ko'rilmoqda. Tegishli tartibda karantin choralarini qo'llash, odamlar orasida tushuntirish, targ'ibot ishlarini amalga oshirish, faoliyat olib borayotgan korxona va tashkilotlarda karantin qoidalariga rioya etilishini nazorat qilish bilan bog'liq ishlar tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Bugun karantin cheklovlarining yumshatilishi xavf ortda qolganini anglatmaydi. Shunday ekan, o'zingiz va atrofingizdagilar salomatligi uchun mas'uliyatni his qilgan holda sanitariya gigiyena qoidalariga amal qiling. Barchamiz birgalikda kurashsak, bu sinovli kunlarni ham birgalikda yengib o'tamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' omon bo'linglar.